Minecraft, lekin kim ko'p hayvon to'plasa, o'sha odam yutadi. Ko'p hayvon yig'ish uchun bizaga ровно 20 minut vaqt beriladi va 20 minut ichida biz qonli battle qilamiz. Bugun biza Sherlikni mazasini qochirgani Minecraftga olib keldik va bugun Sherlik mazasini qochiramiz. To'g'rimi, Sherlik? Yo, what's up, YouTube ahli do'stlar. Sizlar bilan birgalikda men bugun Sherlock. Voy onasini emsin. Voy bo'ldi. Bizani kanalda hech kim so'rashmaydi, chunki YouTube qonun qoidalari shunaqa, ya'ni mani qonun qoidalarim shunaqa. Короче, so'rashmaysiz, tushundingizmi? Типа aqlli. Да. O'sha типа aqlli bola. Короче, bizaga 20 minut vaqt beriladi. Siz tayyormisiz? Qarang, biz ровно 47 da to'xtatamiz. Ketdi, boshlandi. Короче, shartlarni O, Ha? menga Spider-Man chiqdi. Yo, damn. Menga chiqmadi hali. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin, chunki bu kanal yangi va biz bu kanalni tezroq 100 mingta qilishimiz kerak va 100 mingta qilish uchun sizlar obuna bo'lishinglar kerak. To'g'rimi, Sherlik? Gapirsangiz tushunasiz. Да, albatta obuna bo'lamiz bolalar. Bundan qiziqarli videolar chiqishini istasanglar, obuna bo'lamiz. Да, Sherlik faqat shu gapni biladi, boshqa gap gapira olmaydi, если что. Ana hayajonlanyapti-da bola. Bu yoqqa kel. Lekin Spider-Man bor. ursangiz chiqib ketaman, aytib qo'y. Spiderman Bor. boshimga uramanmi man? Xo'p, biz obunachilar shoshilmaymiz-da, onasi emsin. Tushunasizlarmi? Sherlik pitir pitir qilib nadirlar qilaveradi. Sizlar like bosinglar, obuna bo'linglar. Agarda bu modlar va shader kartalar sizlarga kerak bo'lsa, mani Telegram mod kanalimda bo'ladi. Kommentariyada, описание da ссылка lar bor. Bemalol o'tib, har xil o'zingizlarga yoqqan modlarni, shaderlarni, kartalarni olib ishlatsanglar bo'ladi. Bedrockga ham, Javaga ham topsanglar bo'ladi bemalol. Да, eng ishonchli va Sifatli, да. И reklamalar ham bersanglar bo'ladi. Уже bizada reklamalar ochildi. Arzon arzon narxlarda, скидка narxlarda, hali kanalimiz ko'tarilmasidan oldin скидка narxlarda reklamalar qilamiz, bemalol yozsanglar bo'ladi. Telegramda ham qilamiz, YouTube'da ham qilamiz. Sherlikka basharasini ham yoramiz. To'g'rimi, Sherlik? Да. Да, любой narsada aytdim-ku, bu bola hayajonlanyapti, obunachilar, onasini. Любой narsaga xinida yuradi. Если что, bu Sherlik kam desanglar, bu bir marta adashmasam videomda chiqqanmisiz o'zi siz oldin? Да, chiqqanman-ku ana videoyingizda shekilli. Qaysi edi? Yo'q, stream emas. Stream mayli, anuvda ham chiqqansiz. Nima deydi, obunachilarim bilan challenge o'tganimizda. Да. Короче, bu Sherlik dev team a'zosi. Agarda sizlar ham dev teamga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, ya'ni man ochgan teamga, bemalol описание va kommentariyadagi Discord serverimizga qo'shilsanglar bo'ladi. U Discord serverda aktiv bo'lasizlar ko'proq va nima deydi, bizani ishonchimizga kirsanglar, sizlarga katta-katta rollar berib, bemalol, ya'ni biza bilan videolar olsanglar ham bo'laveradi. Birodar, birodar. Ha? Tovuqni oldida tovuqni go'shtini yeyapman. Yeah. Mana ko'rdim sizni, Sherlik. Nima gap? Qalaysiz? Sherlikka o'zi obunachilar tovuq bo'lish yarashadi-da, onasi emsin. Endi biz unaqa bo'lmaymiz, ketdi. Men sizlarga aytgancha ko'rsatib. Yo! Ya urma loy. Sassiq. Hali mana aylan olay. Mazangiz qochiraman. Ha, qarab turing, bu skeletmi, zombi pombiga aylan olay. Qaranglar, men sizlarga obunachilar hozir modni ko'rsataman. Morph. Biza tovuqga aylandik, obunachilar, va bizaga xos tovuq kerak emas. O'shaning uchun sekin odamga aylanib yuraveramiz, chunki biz Sherlikka o'xshagan tovuq emasmiz. Mani omadim kelmayapti, Sherlik, hech bola topolmayapman bor yo'ldan. Bitta tovuq topdim, bo'ldi. Voy, onasi emsin. Ha, xudo xolasa kelib qoladi omadim. Bro, sizni o'ldirsam qo'yga aylanamanmi? Qo'y morf beriladimi menga? Bilmadim. Yeah. Spider-Man tushishi ham mumkin. Xo'p, like'larni bosamiz, obuna bo'lamiz. Siz borib endi dragon chiqib kelsa. Yo, damn. Ender Dragonni tuxumi chiqsachi. Qani hayvonlar? Mushu yeb ketganmi hayvonlarni? Qatta hammasi? Voy, onasi. O, bo'ldi, bo'ldi уже. Omad kelish boshlayapti, obunachilar. Topdingizmi, nimadir topdingizmi? A, bitta nima edi? Ota, ana uni topdim, bo'ldi. Bizga cho'chqa go'shti kerak emas. Lekin yeymiz. Qorin to'yg'izish uchun cho'chqa go'shtini yeymiz, bro. Да, Nima? endi ja manyak bo'lib ketmaylik demoqchimanda. Yeah. Qolaylik. Man kommentariyaga "Bax manyak" deb yozib qo'yinglar, "Bax qassob" deb давай. Ko'ramiz, agar 5000 ta komment yig'sa, Sherlik sochini kalga yuboraman o'zim. Prям uyga boramanda. Qayerda turardingiz? Angrenda turarmidingiz? Angrenga boramanda, Sherlik sochini kalga olaman. Prям obunachilarni ham chaqiramiz deb, prям kalga olamiz Sherlik sochini. 100 talik. Videoni o'rtasida kirib qolganlar tushunmayotgan bo'lishi mumkin. Bu qanaqa video, nima qilishyapti bu ikkita loy deb. Короче, biza 20 minut ichida eng ko'p moblarni yig'ishimiz kerak. Ya'ni mana bu yerda o'sha 3 ta moblar bor. Mana shuni eng ko'p yiqqan odam yutadi. A yutqizgan bo'lsa, obunachilar kommentariyada bot deb uni jazolashadi. Kommentariyaga, описание любой joyga yozasizlar, u odamni bot deb aytasizlar va o'shanda u qanaqadir sharmanda bo'ladi, короче. Ну, o'ylayman, men yutqizsam mani bot deb yozmasizlar. Короче, ketdi. Sherlik, qarang, sizga savolda. Savolimiz shundan iboratki, Siz mana necha yildan beri Minecraft o'ynaysiz? 4 yildan beri. 4 yildan beri Minecraft o'ynaysiz, to'g'rimi? Minecraftda qanaqa yutuqlarga erishdingiz? Mana ayting menga shuni. Minecraft orqasidan kompyuter oldingiz, a? Да. Gap yo'q, adash ekanmiz, mana Minecraft orqasidan kompyuter olganman. Ko'pchilik aytadi, obunachilar, Minecraft детский larni o'yini туда-сюда deydi, lekin Minecraft orqasidan biz normalligini soqa qilamiz, to'g'rimi, Sherlik? Masalan, maqtanish emas. Да, maqtanish emas bu, rostdan ham. Просто pul ishlasanglar bo'ladi, любой narsadan pul ishlasanglar bo'ladi. Просто o'zinglar harakat qilishinglar kerak. Harakat qilinglar-da, ozgina. Да, xuddi shunaqa. Mana Sherlik harakat qiladi, onasini emsa, soqqani bosadi. Qani hayvonlar, Sherlik, qani? Men hech buni topolmayapman. Sizda Sigir topdim. Siz мужик bo'lib ayting, nechta mob topdingiz? Ha, men ikkita topdim. Yo'q, e? Aldamang. Bilaman, chicken topgansiz, spider topgansiz. Ikkita topdim, bo'ldi. Qo'y topgansiz. Yo'q, qo'y topmadim. Yo'q, e? Men ham topolmayapman-da shu. Хотя бы bir kuchuk puchuklar topib qolsak ham zo'r bo'lardi-da, onasi ham soqqa qilib yuborardik, bor kuchuklarni o'ldirib. Oshlik ko'p bor, mayli, go'sht uchun o'ldirdim. Voy, man qornim ochibdi уже. Cho'chqa go'shtini yeymiz, obunachilar. Ha. Tez harom, harom, harom. Aytdim-ku, bro, oila boqish oson emas. Onasi ham sen cho'chqa go'shtini ham yeyishga majbur bo'lib qolar ekansiz. Nima deysiz endi? Aytmanglar, Baksga rosa qiyin bolalar. O'shaning uchun 5-6 ta farzand bizaga bor. Obunachilar aytgach yangilik Aydanat ссылка lari qo'shilgan. Kommentariyada yoki описание da bo'ladi. O'tib любой summani ishonchli tarzda hech kim uxlatib yubormaydi, donat qilsanglar bo'ladi. Просто чисто xohlaganlar uchun Aydandan Man bor. uxlatib ketaman, xafa bo'lmanglar. Yo, bro. Aldot uxlatmaydi. Просто xohlovchilar bo'lsa donat qilsanglar bo'ladi. Поддержка sifatida. Balki o'shani puliga kreslo olarmiz. To'g'rimi, Sherlik? Sherlikka chupa-chup solib berarman. Albatta. Sherlikka chupa-chup solib berishim uchun donat qilinglar. Ketdi, короче. Ya, endi meni oraga qo'shmang-da, ya. Men uchaman. Hozir o'lib qolsangiz, Yangi hayvon topdim, yes. Yo'q, e? Voy, onasi ham obunachilar, biz ham hali yuribmiz botga o'xshab. Mob topolmay onasi. Meduza topdim, meduza. O aytgancha mani oldimda ham suv bor ketdi, obunachilar. Lekin o'tgan safar meduza topuvdim mana. Просто bu safar qanaqadir omadim kelmayapti-da. Minecraft Sherlikka o'qib beryapti. O'zi ochgan berdi, o'shancha obunachilar, agar men ochganimda onasi ham hamma omad menda bo'lardi-yu, ishonaveringlar. G'or topdim, g'orda moblar bo'lishi mumkin-da, to'g'rimi? Sherlik? Да, Yo'q, meni oldimga keling. Yo'q ekanda. Men siz oldingizda nima qilaman? Men raqibimsiz-u. Boring, yo'qoling oldimdan tez. Suring bu yerdan. Like bosamiz, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz, chunki mana shu videoni o'zida 20 mingta obunachi chiqsa, keyin yangi video chiqadi. Ungacha yangi video chiqmaydi, tushunasizlarmi? Shuning uchun likelarni bosinglar, obuna bo'linglar. Like nima kerak desanglar, bu bizani armiyamizga qanchalik kuchliligini bildirib turishi uchun, tushunasizlarmi? Sigir topdim. Yo'q, e? Sigir boy aytuvdingiz-ku, sigir topdim-da. Yo'q. Ha, bo'ldi, bildim. Boshqa narsa ekan. Siz meni aldayapsiz. Man 5 ta? Ha. Voy, onasi ham obunachilar, nima omadimizga kelmayapti bizani? Damn. Alloh. Bro, bitta RTP qilaylik, challenge qilamiz-da yangicha. Любой joydan o'zimizni anaqa qilamiz, RTP qilib yuboramiz. Давай. Любой koordinataga. Tayyormisiz? Siz o'zingiz любой koordinataga, men o'zimni любой koordinataga. Lekin locate village qilish yo'q. Locate village qilish yo'q. Zo'r. Yo, mumkin emas. Tun tushdi. Давай, ketdi. Zombilarni topamiz. Давай, mana shu omadli. Qani? Va! Va! O'lib qoldim. Xo'p, mayli, o'sha kech bo'lyapti obuna. Ey! Yorug' qiling, jinnimisiz? Ey, kech qiling. Yorug' qilay. Ma o'zi kechqurun onasi ham soqa. Ey, narsalarim yo'q-ku, Sherlik. Siz bo'lmabsiz. Onasi ham obunachilar ko'ryapsizlarmi? O'zini o'qiyapti. O'ziga plyus qo'yapti onasi ham. Qani narsalarim? Top bering, давай. Yame roulette keep inventory. Nimaga shuncha payt qilmadingiz? Mana shuncha narsam qani? Ey, onasi. Oqqa siz aytib qo'yayman. Hatto menga ko'p ham narsa kerak emas, obunachilar. Просто bitta топор olsam bo'ldi. Qorin to'ysa bo'ldi, to'g'rimi? Yo'q, ish, hali ish. Voy, bu loy kelibdi уже bu yoqga. Yo. E, Skelet Qayerdan? ovozini eshitdim, ketdim. Men zombini ovozini eshitdim. Qayerda bo'lishi mumkin zombi? Xo'sh, qanday qiladi? Aytmayman sizga. Obunachilar, короче, o'zimizni любой koordinatani terishga kelishib oldik va man nima deydi, boya o'lgan koordinatamga kelib oldim. Mana narsalarim turibdi. Temirdan hech bola yasamagan. Ah! Tushib ketishimga ozgina qoldi. Вообще, bor, опасный o'ynar ekanman, onasi ham sal bundoq oyoq orqa oldi, nima derdi? Oldi orqaga qarab o'ynamas ekanman deb farqli o'ynab tashlar ekanman. Qoldi, bo'ldi. Tili tiliga tegdi. Да, shunaqa endi. O, mana верстак. Ovqatlarimni topib olsam ham zo'r bo'lar. Cho'chqa. Qayta endi botda bot. Bo'ldi. Hali ko'ramiz, biroq hali vaqt bor, onasi ham. Mana shu Bor. yangi versiyada o'ynab ko'rishimiz kerak, bro, mana shu именно shu rubrikani. Давай, shu videoga ham 10 mingta like yig'ib beringlar, biza shunga o'xshagan rubrikani yangi versiyalarda qilib ko'ramiz. Ya'ni moblar ko'p bo'ladi, daraja yig'ish oson bo'ladi, туда-сюда shunaqa Lekin, narsalar. bolalar, sizlarga bitta чёткий taklif bor. Agar mana shu 5000 ta yig'sanglar, katta или monster edi. Bosslarni bir-biri bilan urushtiramiz. Yo, damn. Ну, sizlarga qiziqmi yo'qmi? Kommentariyaga yozinglar, shuni monsterlar bilan birga bir jang Давай. qildirganimiz. Прям Sherlock bilan olamiz agar. Qiziq bo'lsa sizlarga kommentariyaga yozinglar, всё. Bro, obuna ham bo'lishmayapti bu крыса lar, qarang. Qaytasiz endi. Ma, Ha, ana qalloblar ko'payib ketgan. Da, mayli, mayli. Obuna bo'lib qo'yishar. O'zlaridan kutaverimi? Ana meduza bo'ldi shu. Hech narsa topganim yo'q. Oo! Mana obunachilar уже omad, omad, omad. Qani ketdi. Давай, mana shuni o'ldirmasam endi obunachilar o'zimni ismimni bot qo'yaman, прямо bot. Opa, yaxshi. Qani oldumi? O'zi. Да, yaxshi. Ey, yebsiz de. Obunachilar, kommentariyaga Sherlock bot deb yozaveringlar. Давай. Mani obunachilarim qanaqa kuchliligini bilmaysiz. Siz hozir shunaqa armiya boradi, ishoning, uzr devorasizda gaplaringizga 100 talik bor-u. Sherlock yutqizganingizni tan olasizmi? Qani ishonarman. Man bo'ldi, уже menga motivatsiya keldi, onasi emsa, man hali beri yutqizmayman sizga. Man hozir yuraman, onasi emsa, shunaqa narsalar topaman, Sherlock. Man 6 ta topib qo'ysam bo'ldi, siz tushingizda ham topolmaysiz boshqa narsalarni bor-u. Shu oltita topib qo'ying. Ну, qo'y yo'q-da, agar qo'y bo'lganda ham хотя бы ozgina ochko bo'lardi menga. Ну, mayli, men ketdim, konga tushib zombilar o'ldirib kelaman. Man kon topolmayapman-da, lekin boydan beri daydib yuribman. Opa. Ketdi obunachilar, hozir bizning maqsadimiz yangi G'or mob topish. topish yokida g'or topishda. Sizlar like bossanglar, Sherlock qo'shiq aytib beraman deyapti obunachilar. Ha, Sherlock like bosishdi. Men qo'shiq bilmayman. Aytasiz. Давай, давай. Давай, мужик. Bitta. Кармине в 6 утра. Давай, давай, дальше, дальше, дальше. Bizani bir azoblang. Фотография твоя, горят воспоминания А. о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа и сердце твои обещания пустота. Пустота. Ovoz qalay, birodar? Нормальный mi? Да, nima qanaqa tushuntirsa bo'lar ekan, masalan, Нормальный mi? Серьезно so'rayapman. A, yo'q. Ijodingiz manikichalik zo'r emas, uni bo'ladi, chidasa bo'ladi. Man qo'shig'imni aytib beraymi? Man qo'shiq aytaman, siz yana aytib bering deysiz. Obunachilar kommentariyaga yozasizlar kimniki zo'r chiqqan. Aytaymi? Aytaymi? Yo'q, aytmaysiz, o'lib qolaman men. Eshit. Yo'q, e, bro, man ovozim shirin, nima do'st, man muzikant bo'lganman, muzikant bo'lib tug'ilganman man. Bilmaysizmi? Siz qo'lingiz bilan muzikantsiz. Man tomog'im ham shirin, og'zim, ovozim shirin. Shunaqa dermidi? Да, давай, давай, mayli. Obunachilar eshitamiz. Nani-chan, ya, nani naski. Obunachilar, давай moblarga aylanib yurib ko'raylik deb bitta. Masalan, kelaylik cho'chqa. Sherlockka jigarlariga aylanib yursak, qanday balki omadimizga kelib qolar. To'g'rimi, Sherlock? Bizga tez yuradigan moblar Balki. kerak-da. E, nima нормальный moblar? Pablo topish kerak, Pablo, Pablo. Kim edi u? Pablo. Ana bor kichkina zombi. Damn, uni topish. Tasavvur qilyapsizmi, qanaqa topish uni? Uni o'ldirish tasavvur qilyapsizmi o'zi? Ну, ukalar. Oh, damn, obunachilar va nihoyat bizani jekpotimiz, bizani nima deydi? Ho. Opa, Nanichaski. opa, opa, opa. Opa. Mana asallarim, mana. Kelinglar, kelinglar, bitta bitta. Ey, dey qilmang, bro. Biz kechqurun yashashimiz kerak, bilasizmi? Bo'ldi, все, oldi. E, мужик bo'lib o'ynang. Je? O, temir topdim. E, menga boshqa moblar yozilmayapti, bro. O'zi 5 ta o'ldirdim-da. Mayli hisoblanaveradi, o'ldirganlarim videoda bor-u. Да, запись da ketyapti. Sizda hammasi ko'rinyaptimi? Xo'p, obunachilar, уже bizada qiyin vaziyatlar, qiyin anular boshlanyapti, chunki уже kech tushyapti va biza факел yasa olishimiz kerak, chunki nimaga desanglar, hozir qorong'ida baloni o'qi ham ko'rinmaydi. И sizlarga yaxshiroq ko'rinishi uchun, o'zimga yaxshiroq ko'rinishi uchun biza факел olishimiz kerak. O, mana как раз. Yangi kirganlar va kanalimni yangilar yokida menga obuna bo'ldim deb o'ylayotganlar, qaranglar yaxshilab pastga tushib, chunki obuna bo'lmagan bo'lishinglar mumkin, chunki bu yangi kanal. Eski kanal ko'pchilik biladi nima bo'lganini, bilmaydiganlar bo'lsa, xavotir olmanglar, yomon maqsadlarda. G'orda zombi yo'q, e. Atelab chiqmayapti, bro, mana bu biza qiynash uchun специально. U, mana уже bizada jackpot obunachilar. Like bilan bosinglar, obuna bo'linglar. Bu Sherlock aytyapman-ku, obunachilar, Sherlockka yetib oldim men. Прямо yetib oldim. Ah! Братишка, urma. Aldayapti. Yo, 100 talik. Ishonavering siz. Chiqmayapti mana bu yerda. Qani, onasi emsin. Yo'q-da boshqalar, obunachilar. Remember. Ketdik. Qani, zombi ham chiqdi. Wow, житель zombi. Опа. Ikki. Xo'p, demak 5 6 bo'lsa, menda 7 ta mob bo'ldi уже. Enderman. Enderman. O'ldira olmaysiz, yuztalik. Endi menga bitta skelet kerak, keyin bitta zombi kerak. Всё, men sizni просто yutib qo'yaman, Sherlik. Tushunyapsizmi? Zombi topib bo'ldimi ya? Yo'q, e? Ha? Men житель zombi topdim. Bu degani уже oddiy zombi ham hisoblanadi. Tushunyapsizmi? Ha, ketaver. Да. Zombi, zombini bolasi, zombini xotini, zombini amakisi ketaveradi. Zombi bo'lsam, zombilar tegmasga kerak, a? Like bilan bosamiz. Obuna bo'la. O, mana Jek. Birodar, kim menga TP qiling? Qoch, qoch. Referam bor. Aa! Mani Zombi qiynashyapti, bro. Yemayapti. Qiynashyapti mani. Qoch. Mana buni. Oh! Voy. Damn! O'lib qol. O'ldirib qo'ydi. Но, зато menda anavi bor, skelet ham bor, bro. Skeletnikini olishga ulgurdim man. Boshqalarnikini ulgurmagan bo'lsam. Ketdi, endi bitta oddiy zombi topsam bo'ldi. Mayli, siz boring, yo'qoling. Enderman menga zombi bo'lib.